Akobir aka, ko'chada sotiladigan dori bilan boshqa dezinfektorlar ishlatadigan dorini dezintaj preparatlaridan qanday farqi bor? Bizani preparat bilan ko'chadagi preparatlarning farqi o'zi ikki xil bo'ladi. Preparatlarning farqi bitovoy bo'ladi va professionalniy bo'ladi. Xo'p, bitovoy dorilar qanaqa bo'ladi? Bitovoy dorilarda ko'p sostavlarini olib tashlaydi. Ya'ni, misol uchun, odamlarning o'zi ishlatgani uchun o'sha narsani, ya'ni qo'l bola o'zi ishlatgani uchun zarar yetib qolmasin, bolalariga, uydagilariga zarar yetib qolmasin, o'ziga zarar yetmasligi uchun ko'p sostavlarni olib tashlaydi. Bizani preparatlarda o'sha hamma qo'shimchalari, komponentlari bo'ladi, chunki bizda professionalniy xodimlar ishlatadi. Undan tashqari, ko'chadagi dorini bitta joyga sepilgandan keyin hasharotni o'ldiradi, lekin yo'qotib yormaydi. Bizani dorilar to'liq o'ldirib, undan tashqari hamma tuxumlarini ham yo'qotib beradi. Keyin ko'chadagi dori, misol uchun bitta joyga sepilgandan keyin 1 oy, 2 oy, 3 oygacha misol uchun o'zini kuchini, effektini berib turadi. Ya'ni o'sha hasharotni to'xtatib turadi, kuchini berib turadi. Ya'ni ozgina vaqt yo'qolgandek bo'ladi. Bizani dorilarda 1 yilgacha ham kafolat beramiz, ham 1 yilgacha o'sha dori turadi o'sha yerda. Polностью 1 yil davomida qanaqa hasharot kelsa, o'sha hasharotni o'ldirib, yo'qotib beradi. Farqi asosan shunda. Agar sizlarda ham hasharotlar bilan muammo bo'ladigan bo'lsa, dezintaj jamoasiga murojaat qiling. Bu yuzdan har qanaqa hasharotni yo'qotib beramiz.